Tez hozir mana bularni sandiqqa solib qo'yish kerak. Okey, man, короче, nima desam bo'ladi? Bu ideya kelib qoldi. Hozir video boshlanib ketsin. What the heck? Yo, barcha barchaga salomchilar, короче, sizlar bilan o'sha Mezzi Minecraft obunachilar. Nimaga bunaqa nima desam bo'ladi? Vohmali anu qilding desanglar, hozir aytib beraman sizlar. Kanalga like bosib olib qo'yinglar. Man bugun, короче, bitta ideya kelib qoldi. Magazin ochmoqchiman qishloqda. Ayki katta ya. Va bitta лопатка kerak hozir. Hozir man skladga borib, ani olib kelaman. Skladimiz qayerda edi hozir? Hozir sklad topib olay. Okey, topdim, короче. Esimga keldi. Hozir man, брат, skladimizdan ani olib kelaman hozir. Mana man, короче, oldim, obunachilar. Ana bitta elimda telefonimni olsam, hozir do'stimga telefon qilishim kerak edi. Yo'q, do'stimga telefon qilmayman. O'zi bitta magazin ocha olaman. Если что, man bitta man boya mer bilan aloqa qilganman. Nima desam bo'ladi? Qayerda qursam bo'lar ekan, a? Nechun mana shu yerda quraveraman. Man bu magazinga oti nima desanglar, короче, bu magazin, короче, anu bo'ladi, nima desam bo'ladi? Hozir aytaman, obunachilar. Qurol yarog' magazini bo'ladi, короче. Hozir menga, короче, bitta anu kerak. Nima desam bo'ladi? Bitta nima yerda? To'xtanglar, hisoblab olay. Bitta лопатка kerak. O'shani hozir do'stimga telefon qilay, uydamikan? Alyo, do'stim. Ha, nima gap, yaxshimisan? Albatta, albatta. Короче, uydamisan? Albatta, albatta uydaman, kelaverchi. Ну, okey, hozir boraman. Okey. Ana do'stimniki ko'rinib turibdi, Raksjon. Do'stim, do'stim. Ha, nima gap? Nima gap? Mezzi, yaxshimisan? Albatta, ketdi, yur. Alo, yo'qmi senda? Nima? Лопатка yo'qmi? Mana bor. Hozir olib chiqib beraman. O'zing ham kirur xohlasang. O'zingni suri degan o'zingni instrumentlaringni olib olur. Ish qilamiz yerda. Ber menga лопатка ni. Ha, xo'p. Короче, ol mana. Hozir mana tashladim, ol. Ha, bo'ldi, man unda ish qilib turaman, o'zing borarsan. Albatta, albatta, o'zim boraman, если что. Okey, давай unda bos, yarim по-братски. To'xtanglar, bu ishni do'stimga buyuraman. O'zi kelib qilib tashlaydi. Ну okey, давайте. Do'st, senga, короче, ish bor mana mashinani mana polni anaqa qilib, toshdan qilib. Ну, okey, mayli, если что, jigarim, san bilasan. Ha, короче, ishlarni qilamiz biz. Biz eng zo'rimiz. Albatta. Yo, короче, yo bunachilar instrumentlar qayerda olasan bu desanglar, o'zim hozir buyurtirib qo'yganman. Boyagi ovqatlarchi bu desanglar, bu ovqatlar do'stimniki edi. Ha, do'stim saniki edi-ya? Albatta, u meniki deb shuni bilib olinglar, obunachilar. Siz bizning, sizlar bizning jigarimizsiz. Chunki bu do'stim qanaqadir zo'r odamlar. Hozir voy, polizm qolib ketdi. What the heck? Keyin qilib qo'yaman manimcha. Hozir menga anu kerak. Hozir mana buni yo'q qilib, такой себе такой макой ber, jigar. Такой макой себе, jigar, по-братски, по-бра, по-бра, по-бра. Saus chala russal. What the heck? Ну, tez tez tosh qo'y, man bo'yim yetmayapti. Ha, okey. Mana qo'ydim bitta. Mana shu yerdan qo'y. Ну, okey. Mana shu tomoni yopish azobda, obunachilar, bilasizlar. Azoblanib ketaman. What the heck? What the fuck? Tez tez yop tomini, pasini. Ha, okey, jigarim, по-братски. O'zi san nima chala rus bo'lib qolding o'zingcha? Ha, jigarimsan, o jigar. Pavratовская. Tez tez qil, nima qolsin? Ha, qilyapman, o qilyapman. Do'stim, короче, qo'lingda sindirma, kirkam bor-ku. Ha, uzr, bilmay qolman. Dal san ham haribsan-da. Urdingmi hozir? Albatta, albatta kechirasan. Hozir. What the heck? What the fuck, блядь? Yo, obunachilar, kanalchaga like bosib obunachi bo'lib qo'yinglar. Yo, obunachilar, короче, hozir bitta kanalda aytib yuboraman, o'shanga obuna bo'lib qo'yinglar. 1, 2, 3, mana ketdi mana. Короче, короче, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Endi bunaqa qilib yuboramiz hozir, такой себе qilib, bitta bundoq qilamiz. Do'stlar, mana shu o'tirib turib hozir 5, what the heck, noto'g'ri qilib qo'yman, a. Endi bundoq qilishga majburman, по-братовская, харабская. Hozir mana bu yoqqa traktor, hozir mana shunda traktor yasab kelay. Kichkina eshik. Albatta, albatta, hozir jigarim, по-братовская. Ha ha ha. Ну окей, bo'la qolsin, okey. Ko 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 ko. Hozir osh oltisa yetib qolsa kerak menimcha. Yo, obunachilar, sizlarga bu qishlog'im yoqdimi yoki yoqmadimi, shuni aytib kommentariyada. A, yoqqandir obunachilaringga. E, uzr do'st, do'st, o'sdim sana, по-братовская. What the heck? What the fuck? What the? Obunachilar, kana oy. Voy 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 voy. What the heck? What the heck? Nima qilding? Mensi jinnimisan? E, uzr jigar, по-братовски. Kod tok tok. Voy, noto'g'ri qilib qo'yibman. Obunachilar, ana to'g'riladim, короче, yoz mana tepasi musor bo'lib qoldi, hozir to'g'rilayman uni, obunachilar. Tag'in voy, mezzi musor qilar ekan, u bu bu u bu du bu, what the heck? Короче, mana bitta yashirin eshik bo'ladi, obunachilar. Tag'in o'g'ri po'g'ri kelib o'shatimni yorib ketmasin, mani bankrot qilib, такой себе. Buni olaman. Keyin lever. Nima nima qolsan, do'st? Ha, o yerdagi anu nima? Anu yerdagi ferma. Kim aka u to'g'rirog'i? Mana manmi? Ha, u bitta fermerniki, uni oti Max aka. Короче, chozsam. Ha, albatta. Ha, sen anuni taniysanmi? Kimni? Ana bitta Rafi deganini. Ha, taniyman. Ha, короче, o'sha ber mana anunimni. Anuni eshigini ber. Ha, xo'p, man ol, короче. Man ol, uzr. Kirib olasanmi ichkariga? Ha, yo'q, nima qilaman ichkarida? Mana kirib xohlasang. Buni bitta buzib, tap voy. De, короче, de, короче, hozir obunachilar buni buzib kirib ketaman. Такой себе, what the heck? Endi ichkarini bezatamiz, do'stim, по-братовская и uzr jigar. Hozir mana bularni olib, telefonim ham hozir shart emas. Mana buni olamiz. Va и keyin menga, e do'st, menga ani olib kelib ber. Ha, nima, nima? Ano, anu bor-ku, nima desam bo'ladi? Hozir aytib yuboraman. Hozir aytib yuboraman. Короче, короче, de hozir ismini bilmayapman. Eslab olay. Ah, xo'p. Obunachilar, короче, hozir sandiq yasab kelaman. O'lgudek charchab ketdim, lekin yomon charchab ketdim. По-братовская. Paq paq da ketaveramiz. A, Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Tushundim, bo'ldi, Rafiya, hozir olib kelaman, короче. Ha, tushundingmi? E, to'xtang, noto'g'ri qo'yaman. Albatta, endi esimda, tushundim. Voy ZBQ. Okey, hozir. Okey, bo'ldi. Nima qilsam bo'ladi? Ha, bo'ldi, men ketdim, hozir olib kelaman. Okey, borib olib kelib ber shunda. Okey. Do'stim ketdi menimcha. Yana nimalar qolib ketdi. Bo'ldi, короче, obunachilar. Mana olib kelyapman. Shunday eshikni ochib yubor. Mana ochdim. Mana ol. Mana ol, короче. O, okey, mana shu yoqqa terib tashlayman-da. What the heck? Mana bu житель ni chiqarib yuborgan. Ha, mana hozir chiqaryapman. Житель lar o'ldirib tashlashingiz o'zim bilan birgalikda. Endi o'zlaringdan ketib yubordilaring, sal o'ldirur jigar. Bam, bam, bo'ldi. Yana nimalar qolib ketdi? Endi ketdi do'sti, ularni olib kelamiz, qurol aslahalar. Ha, okey. Faqat mana uni yopib ketish kerak. Ну, mayli, yopmaymiz. Ketdik. Hozir biz olib keladi, olib kelgan, короче, bizni buyurtirib yubordik-ku. Buyurtmachi mana bitta magazin hozir mana shu yerdan olamiz. Do'stim, ketdi, короче. Obunachilar, mana olib oldik. Magazindan bir qayerda ekan, u mana bitta ekan. Hozir mana ularni olaman. What the heck? Mana bitta, короче, alla turadi. Tepada bundoq qo'ysa, tak qo'ysa olib turadi. Do'stim, san ilmiy tur, o'zim bilaman. Ha, xo'p, xo'p, такой себе, такой себе. Yo, obunachilar, mana qurib bo'ldik. Endi hozircha bu magazinni ochmay tura, ochamiz. Hozir men bu qo'lim invertarimdagi narsalarni qo'yib, porzimni ham yig'ishtirib olsam, bo'ldi shu bilan hozir. Ну, okey, mana. Mana buni tezlik bilan yig'ishtirib olamiz, tezlashtirilgan kadr. Yo, mana obunachilar, короче, qilib bo'ldi meni mana eshikni yopib ketish yo'q. Ana uni yopib qo'yish kerak. Ana uni birinchi buni, короче, bam bam, what the heck. Короче, obunachilar, mana shu yerda o'tiramiz endi. Odamlarni kutib, hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.